qilasan? Voy voy, sassiq toshmini man balo. O jinna, esini yeganmisan? Hazratim, habash. Rosta kim habash? Xo'jayin, habash, shayton arava mingan habash. Xo'kis qo'shilmagan temir arava, o'zi yurib keldi. Ishonmasangiz, o'zingiz ko'ring. Qani, yuring. Ana o'zi, bu yoqda. Jinnilar. Jinnixonadan qochishibdi. Qutirishibdi. Qutqaringlar! Jinnilar! Yordam bering! Bu paysin mansabdorlarni tanvasi bo'ldi ekan. Yaratgan egam, gunohimizni afv et, bizni iblisning makridan xalos ayla. Biz barcha sinovlaringiz sabr etguvchilardanmiz. Aytganingiz kelsin. Bu yerlar buncha badbo'y, nafas olib bo'lmaydi-ku. Hozir bo'g'il o'laman. Ana ular nima balo bo'ldi ekan? Hamma yoqda shayton aravalar. Yaxshi o'rmonga qaytaylik, xo'jayin. Yo'q, och qoringa jang qilib bo'lmaydi-ku. Ikkita gamburger qovurilgan kartoshka bilan ketchup.